Azade. Ey Azade xan kızım. Buraqa tez ol. Buraqa tez ol bolam. Lekin kine yaxshi turdingizmi? Salom Azodaxon. Kineyi? Bugun juda erta turibsizmi? Har dam olish kuni uzoqroq uxlardingiz. Ayniqsa bog'imizda rohat qilib uxlardingiz, a? Siz ham bugun bir vaqt turdingiz. Men saharlab tashqariga chiqqanimda derazangizda chiroq ko'rdim. Men uxlamadim desam ham bo'ladi. Qiz bolan tunlari doimo bedor bo'ladi deyishadi. Xo'sh. Bu sefer aramızı mı buzdu? Devlet intiharlardan ki beni rayonga geçişim meselesi. Kim sıdıcağım? Şularını oylayıp yarım gece geçiyor kılalmadım. Kim biraz gözüm ilimdi, yine uyuganıp gittim. Yüzümü yok gelip, gündeli yazışka oturdum. Ha, yakın geçe benim gündeli yazardım. Gündeli yazışı ben sıdıvırgen gelme. Kineyi, hazırım yazasız mı? Yok. Hafsala yok. Hafsala. Şu vakit geçip var Hafsala, indi nimege yobup kaldı. Ya Kineyi, siz rastını aitmeyapsız ha? Rastlı masalasını doğru tilge aldıysın. Odam kundalik yozganda yolg'on yozishi mumkin emas. Chunki kundalik odamni butun borligini xuddi oynada ko'rsatganday aks ettirib turish kerak. Gaplaringiz juda qiziq. Go'yo siz kundalik yozaman desiz, sizni birov yolg'on yozishga majbur qilayotgandek. Kim sizni majbur qiladi, kinoya? Hiç kim. Lekin rostan yozishga qurbim yetmaydi. Oy, bu nima deganingiz? Kine, menga qarang. Qani? Ko'zlaringizda yosh. Nima gap o'zi, Kine? Ayta olmayman. Menga ham? Hatto sizga ham ayta olmayman. Yo'q, men bunga ishona olmayman. Ayting, ayting. Bugün emas. Nimaga bugün emas? Bugün emas, Ozodaxon. Chunki dadamni oshiga zahar solgim yo'q. Dadam xursand bo'lib ketishlari kerak. Assalomu alaykum, akajon. Alaykum assalom, Sinim. Ha? Bu kenayini qovog'idan qor yog'ilib qotdimi? Nima balo? Bilmadim. Senga hech narsa demadim? Yo'q. Ha, yaxshi. Mayli. Hali yana ochilib, sochilib ketadilar, ha? Xo'sh. Azodaxon.
Sebebi uchun. Bolaqa tez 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 tez. Hozir hozir. Qarash bolaqa. Men charchab qolyapman jon bolam. Hozir o'zim chiqmoqchi edim bu yerdan. Qadim men pochchayim bilan opangam kelib qolishadi. Tandirga qarash varsang bo'ldi bolam. Buva, keneyim nimaga xafalar? Bilmadim. Nechikdir bugun nastrogi buzuq. Keneyim nastrogiyasini kim buzdi ekan, ha? Bilmadim bolam. Kecha kechqurun ham ovqat mahalida akamga xafaro bo'lib qarayotdi. Shu oralarda sovuqlik tushganmi deyman deb. Buni dadam sezmaydilar shekilli. Voy bolam, dadayni o'zini ishi boshidan oshib toshib yotibdi jon bolam. Tezroq bola qil. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'xta bolam. Bu yoqqa kel. Senda jinday gapim bor. Manda o'tirding bolam, o'tir. Xo'sh, bujon, nima gap? Endi bolam bu eri xotinning o'rtasiga es ketgan tushadi deydilar. Ammo lekin Abba bujon-e, bujon-e, nima? Kelining sizga ham arz qildilarmi? Yo'q, o'zim ko'rib turibman. Aziza xonni xafa qilib qo'yibsan, oralaringizga sovuqchilik tushibdi. Menga qara. Dada esa xafa bo'lmaydimi jon bolam? Bujon, hech narsa bo'lgani yo'q. Ha? Hech gap bo'lgani yo'q dedi. Hech gap bo'lgani yo'q. Xayriyat, xayriyat. Bolam, sen bunaqa Azizaxonni qan narsaga xafa qilavermagin. Kelinim yaxshi bola, baraka topsin, juda yaxshi bola. Bujon, shunday mayda-chuyda gaplar yarashib ketamiz. Men Azizaxonni nimaga xafa qilaman, bujon? Men u kishini boshimda ko'tarib yuraman. Umringdan baraka top, qo'sha qaringa jon bolam, qo'sha qaringa. Umring bo'lsin jon bolam. Xafa bo'lma, hammasi joyida bu. Hammasi joyida. Naim Sanjarich. Kallay shaharlab bu yerda nima qilib yuribsiz? Ma'lum, kutilmagan voqea. Bugun gazeta ko'rdingizmi? Yo'q. Lasku bog'imizga gazeta kechikib keladi. Mana o'qing. Mana bu yerni o'qing. Balo ustiga balo bo'ldi-ku. Xo'sh, endi nima qildik? Baribir. Hech narsa qilish olmaydi. Eshityapsizmi? Baribir hech narsa qilish olmaydi. O'zingiz mahkam bo'lsangiz bo'ldi. Ish qilib siz mahkammisiz? Mendan xotirjam bo'ling. Lekin boshqa jihatdan meni ham xotirjam qilsangiz deb keldim. Qaysi jihatdan? Ishim, xizmat joyim jihatdan. Ha. Endi mana bu maqoladan keyin institutda qolishingiz amri mahol. Shundoq. Bilasizmi, bo'yingizga biron bir konkret ayb qo'yishmasa ham, bir bahona bilan institutdan bo'shatishga harakat qilishadi. Albatta. Bir qarang. Mayli. Men opam bilan gaplashib ko'raman. Direktor opamiz, o'zingiz yaxshi bilasiz, meni uchun xush ko'rmaydilar. Dadangiz bilan gaplashing. Dadangiz opaga tayinlasinlar. Yaxshi, yaxshi. Ha. Agar meni xotinim oldingizga borib biror narsa surishtiradigan bo'lsa, siz ham tushundingizmi? Xotirjam bo'ling. Kemaga tushganni joni bir. Bo'pti, bora qoling. Boring, boring, jo'nang, jo'nang. Boring, boring, tez. Orif aka. Birov bilan gaplashayotganmidingiz? Nega indamaysiz? Nega achchiqlanasiz? Azizaxon, qo'lingizda qittay daliliz bo'lmagan holda bo'ynimga tog'day gunohni ag'darib turibsiz-u, yana nega achchiqlanasiz deb so'raganingiz qiziq. Gunohingiz chindan ham tog'day. Yana o'sha gap. Yana o'sha gap. Keling. Azizaxon. Yarashaylik. Ha? Men ham shuni aytyapman. Yarashaylik.
Lekin shartimni bajarsiz. Shart? Axir yo aybimni bo'ynimga olib ahmoqmanmi, aziz rahmat qo'ysangiz-chi. Orfaka. Yarinaman. Ay bizni bo'yningizga oling. O'zingiz oling. Ixlosimni qaytarmang. Muhabbatimni poymol qilmang. Men qiynalib ketdim. Qiynalib ketdim. Uyimizda shunday baxtsiz ro'y bersa, men uni hammadan yashirishga majbur bo'lib tursam. Bo'lmagan gap, bo'lmagan gap, azizaxon, bo'lmagan gap. Hech qanday baxtsizlik ro'y bergani yo'q. Hech qanday baxtsizlik. Eshityapsizmi? Ay bizga qaror bo'ling. Demak, gunohingizni bo'yningizga olgisi yo'q. Azizaxon. Jonim. Qo'ying bu bevani gaplarni. Qo'ying, eshityapsizmi? Xotinni urishi, doka ro'molni qurishi. Xursandman ekan, ayjon. Xursandman ekan. Hozir pochcham bilan opam ham kelib qolishadi. Men qaranglar, mana shu dasturxonni tashqariga tutsak-chi, miriqib ochiq havoda o'tirardik. Nima deysiz, Azizaxon? Bahor havosi qursin. Darrov ayniydi. Qarang, shamol ko'tarilyapti. Dadam shamollab qolmasin deb, bu dasturxonni shu yerga tuzadilar. Gap bu yerda degan. Qayoqqa? Orif aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Azizaxon. Agar siz meni chindan ham sevsangiz, bu gaplarni umuman miyangizdan chiqarib tashlang. Bo'lmasa qattiq urushib qolamiz. Shundaysa, jonim. Mana shunday. Voy, Kinaya. Yarashganingiz bilan yaxshi bo'ldiki. Kinaya. Men ham Sidiqjon bilan shunaqa urushib, yarashib yasharmikin mana? Yo'q. Yo'q. Sidiqjon menga ozor berishiga hech ham ishongim kelmaydi. Axir sevgan kishinga qanaqa qilib ozor berishim mumkin-a? Lekin sevgi o'zi sevgan kishinga ozor yetkazsa-chi? Voy. Soat 10. Dadam hozir chiqib qoladilar. Yuring, nonushtani tezlatay. Hozir. Hech kim yo'q-ku? Xayronman. Bu aytmagan joyda yonmagan tayoq qabilida kelmadikmi, xonim? Yo'q-e. O'zi ertalabga taklif etilganmi? Ha, dadam kecha telefon qilib, ertaga ertalab yetib kelinglar, nonushtani birga qilamiz, kun bo'yi birga bo'laylik degandilar. Ye, ha. Yangilik. Yangilik. Voy, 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 kelinglar, voy, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Baxtiyor, salomatgina yuribsizmi? Assalomu alaykum. Buvijon, eslamamisiz? Baquvat yuribsizmi? Voy, voy, ko'rsin. Voy, xabar bo'l, nima qiladi, voy, voy. Bugun ko'pchilik ekanmiz-ku? Yo'q. O'zimiz. Ha, aytgandek Sidiqjon ham kelib qolsa kerak. Sidiqjon? Ha. Bu ulgurib kelalarmikin? Bu Sidiqjon keladigan bo'lsa, demak, to'y yaqin ekan-da. Bolam shunaqa shiqqiydi, shunaqa. Bu ish dadam bilan bamaslahat bo'lgandi.
bolam, dadangizni bolxonadan tushga qo'llari tegmaydi. Ozoda bechora. Bu to'rda dadasiga qandoq qilib qaytishni bilmaydi. Endi bolajonlarim, sizlarni dastxonga taklif qila olmayman. Azgina kamchilik bor, hozir. Shoshmang, oyijon. Bo'lmasa biz o'zimiz qarash bora qolaylik. Endi picha sifolini yig'ishtirib qo'yib, bir xizmat qiladilar-da, o'rtoq direktor. Tashabbusingiz uchun rahmat. Lekin meni hozir biroz xoli qo'ying. Ozoda bilan gaplashadigan gap chiqdi. Bugun ham rahbarlikdan bo'shamayman, deng. Hazilingizni qo'ying endi. Gapim jiddiy. Menga qarang, hozir Oysha xonim menga keragi yo'q. Ammo siz jindakkina o'tib yor berasiz-da. Shu ishni kimga buyurishni bilmay turdim. Bu Orifjon tushmagur hech kim bermaydi, deb. Kuyovingizga xo'p xizmat topdingiz-da, bujon. Ajab bo'ldim, tashakkur. Ha, nima ham dirdik? Boshga tushganni ko'z ko'rib, qani, boshlang oyijon, boshlang. Bolam, xafa bo'lmaysiz-da, endi bu sizga piskultur bo'ladi. Yaxshi, yaxshi. Qani oyijon, qani boshla. Qani bolam, yuring. Ozoda, yaxshimisan? Yaxshimisan. Qalay sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Qani o'tirchi. O'tir, o'tir. Tinchlikmi? Nima gap? Nima gapligini sen ayt. Bizdan bemaslahat kuyovga chiqmoqchimisan? Yo'q. Opa, men kuyovga chiqar ekanman-u, sizga maslahat so'ramas ekanman. Opajon, opajon, axir onam vafotidan keyin siz menga ham opasiz, ham onasiz. To'y mensiz pishib qopti-ku? Yo'q, aksincha, buzilib turibdi. Kim buzmoqchi? Dadam. Opa, kecha kechqurun dadam bilan anchagacha gaplashib o'tirdik. Men rayonga ishga ketish ketmasligim masalasi haqida gaplashdik. Keyin gap Sidiqjonga ko'chdi. Dadam mendan Sidiqjonni nima uchun kuyov qilmoqchisan deb so'radilar. Men chunki sizni eng yaxshi ko'rgan shogirdingiz dedim. Dadam bo'lsalar, har qanday yaxshi shogirdam yaxshi er bo'lavermaydi dedilar. Keyin men Sidiqjon meni yaxshi ko'radi dedim. Opa, shunaqa emasmi? Yaxshi ko'radi-ku, ha? Yaxshi ko'radi. Dadam bu gapdan ham chatoqlik topdilar. Sidiqjon yaxshi bola, ammo lekin sen uni muhabbatini sinovdan o'tkazganmisan, dedilar. Voy, hayron bo'lib qoldim. Chindanam, Sidiqjonning muhabbatini sinovdan o'tkazish yetti uxlab tushimga kirgan emas. Lekin sinovdan o'tmagan muhabbat muhabbat emas. Dadam ham xuddi shu gap aytdilar. Aytdilar-u boshqa gapga ko'chdilar. Demak, dadam Sidiqjon masalasini ochib qoldiribdilar. Xo'sh. O'zing Sidiqjonni yaxshi ko'rasan? Bilmagandek so'raysiz, ha? Qanchalik yaxshi ko'rasan? Hamma gap shunda. Senim, erkaklar shunaqangi erkatoyki, erini injiqliklarini ko'tarish uchun uni qattiq sevgan bo'lishing kerak. Hay, opa, ha? Nahotki pochchang shunaqa erkatoylardan bo'lsa, ha? Pochchang boshqa olam. Pochchang o'tin yoryapti. Ozoda? Yuragingga g'ashlik soldim shekilli. Lekin niyatim xolis. Men seni baxtingni ko'zlayman. Voy. Dadamning gaplaridan keyin boshim qotgan edi. Siz jumboq ustiga yana jumboq soldingiz. Boshim qotdi. Tamom gangib qoldim. Sabr qil.
Hayotni o'zi seni ham Sidiqjonni ham sinovdan o'tkazadi. Faqat shoshma. Bu umr savdosi. Hay. Qizim? Nima? Sen bu Sidiqjonda aynab turibsanmi? Qayda? Ay, toba qayda men nimasi? Menga qara. Sidiqjonning nimasi yomon? Ha? Qo'lida gulday kunari bor. Atti basharasi tuppa tuzu. Qatti qomati kelishgan yigit. Hey, menga qara, innay kegin haligi ota-onasi qarindosh urug'lari deganday, ularni senga og'ir yuki yo'q bo'lar. Otti bu jani. Sidiqjonni aft basharasi yu bo'y basmi ham qo'ymadingsan. Bo'lmasa-chi. Bolam, hozirgi qizlarni nimasi ortiq? Nozi ortiq nozi. Bizning zamonamizda ota-onamiz seni bir joyga potaqa qilib qo'ydi, dedi. Cholgami, boygami, yoshgami uzatib borardi. Ha, uy shu ekan, er shu ekan deyib o'tib ketaverar edik. Ay, buvijon. Odamlar dunyoga o'tib ketaverish uchun kelmaydilar. Ha, to'g'ri bolam. Seni gaping ham to'g'ri. Jur bolam. Sen qarash borgan menga. Yaxshi. Hayot, hayot. Men seni bunchalik murakkab deb o'ylamagan edim. Salom. Adabiyotshunos diplomatlariga salom. Keling, o'rtoq agrohimik. Salomatmisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu sizga. Rahmat. Iya. Men gul keltirganda hamma yo'q bu-ku? Yo'q. Siz keltirgan gulni qadri boshqa. Ozodaxon. Yo'ldosh komil shumlar. Bu uyda faqat sizga ustodingiz kerak ekanda. Yo'q, nimaga bunday deyapsiz? Ozodaxon. Gap shundaki, men bu kishida bir xushxabarim bor edi. Tushunarli. Siz. Yo'qligingizni allaqanday gumonlar o'rtayaptimi? Yuragingizda gapni topganimga ajablanmang. Bilasizmi, Ozodaxon? Men Thank you.
Salam, karim sabiri. Salam, pres konferansı diye veres yıllar kamilic. Pres konferansı antolo polis için fakat kino kroniki yetmeyi dedin. Salam, dedin. Ama fakat kroniki kısmat İngilizce sen ya. İyi, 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 Sıla Hocan. Siz hamşi yurtta mısınız? Salam, ustam. Salam. Salamat mısınız? Kelim, kelim, hoş gelip siz. Şimdiden ha, pres konferansı kutta hoş günahsı. Baba saç, ey cemaatçilik sizinle yenge eserinizle tüketişiniz mi lan? Çın kalptan tabrikleyin. Minnet Orban, minnet Orban, minnet Orban. Orta profesör. Hoş. Ben vakili bulup gelgen gazet namıdan bir iki savar. Merhamat. Sağlığınız, keyfiyetiniz kale. Yine söz, ağla. Dedecan. Az gidin o sizi aldırıp koyupsuz mu? Haydi kızım, o zinge azar vermesen ciddi rabır iş kılış kıyın da. Bu kadar bu atı giremez. Geçiriz, yine bir sabah. Yenge eserinizin mazmunu. Abu Reyhan Biruni, Abu Ali İbn Sina kabi üstadlarımız, odamlar uchun barcha shifobaxsh narsalarni shu jannat o'lkamizning tabiatidan topishgan. Men ham o'lkamiz o'simliklari moddalari ximiyasi asoslarini o'rganishga bel bog'laganlarning biriman. Dadamning asarlari meditsinada yangi dorivorlarni yaratishga imkon beradi. Barakallar. Agroximiya esa g'o'zaning navini yaxshilashga va paxtaning pishish muddatini qisqartirishga yordam beradi. Shunday. Balla, balla. Ustod, g'o'zaning kasalliklarini oldini olish uchun qanday alkogollar yordam bilan ishlash kerakligi asaringizda hal etilganmi? Bu juz'iy masala, Sadurjon. Bu masalani hal etishda siz qilayotgan tajribalarni natijasini kutishga to'g'ri keladi. Dastlabki natijalar yaxshi. Qani o'sha natijalar? Shaharda, men bugun maslahat ichingizdan bexabar edim. Shunaqami? Olib kelaymi? Endi dasturxonda o'tiradiganmiz. Sizlar men siz bemalol o'tiringlar. Men qizillab borib kelaman. Mayli bo'lmasa borib kelaman. Xo'p, men darrov qaytaman. Meni mashinamda borib kela qoling. Mana keldi. Rahmat. Men darrov qaytaman. Orta profesör, bu asarınız neçe yılda yazıldı? Bu asarını men bütün umurum ve yana 5 ay içinde yazdım. Keyingi 5 ayını bu kadar hasretli buluşuge sebep? 5 ay. Kerim Sabirovich. Savcıdanın 9 vefatı beni gözüm baş. Umurunun bir vefatı yine menge bir mertte öz dehşetini koşturdu. Men öz vefadar yarımge haykel koyuşge şaştım. Savcıda hemen vaxt men bilen dertleşken deyip oldu. Onun obrazı men bilan suhbatlashar edi. Dada, demak sizni eng muhim asaringiz oyimlarga bag'ishlangan ekan. Bo'lmasam-chi o'g'lim, bo'lmasam-chi. Hayotimning mazmuni bo'lgan bu kitob Sojidaga bag'ishlanadigan boshlanadi. Dada, kimdir oyim suratida motam tasmasini olib tashladi. Kechirasiz, dadajon.
Mayli zararsız. Men nazarımda onan vafot etmegen. Sadece biz için daima bir hayat. Men sizlere ko'nglingizlarga g'ashlik soldim. Sözüm gelip gitti. Men bu yerde yaxshi bir niyat, ezgu arzu bilen tüştüm onalarım. Kulağımız sizde de. Arıpcan oğlum. Ne böyle dedin? Keçirasın orta profesör. Etiriyimiz çarap kalması gibi için. Men sizni keyfiyetinizden mukarrar ravişte gelip çıkartıyken ve beni koptan beri kızıktıratıyken bir savanı verişke maddiyorum. Jurnalistlerin bana şu adatını yaş göremem de. Bir nesine yapıştı mı? Ahirge yetkazmazdan koyuşma. Ayrıca bir zıpaçamız. Kanı kanı, hoş hoş hoş. Muhakkakiyetlerinizin baş sebebi ne mi? İmanımın bütünlüğü. İmanımın bütünlüğü ve saflığı. Barakalla bolam. Yana bir savol. Janob professor, siz bu asaringizdan keyin akademiyaga a'zolikka yoki eng kamida muxbir a'zolikka saylasangiz kerak. Bu haqda menda hozircha birorta ma'lumot yo'q. Muhbir janoblar, agar sizda bu haqda birorta ma'lumot bo'lsa, bu savolga o'zingiz javob bersangiz. Ammo hammangiz uchun menda muhim bir axborot bor. Sizni papkangiz. Meni papkam? Balli. Garchi chang bosib o'ngib ketgan bo'lsa ham tanidik. Men bir vaqtlar Oribjonga katta bir ilmiy temani tavsiya etgan edim. Oribjon birdaniga aynib boshqa temada dissertatsiya yozishga o'tirdi. Dada, lekin bu ishlarning hammasi sizning maslahatingiz bilan bo'lgan edi. To'g'ri, to'g'ri. Dadajon, siz yana bitta katta ish boshlamoqchisiz shekilli. Albatta, safardan qaytishim bilan mana shu muhim temani o'z qo'limga olmoqchiman. Ajoyib tashabbus. Xursandchilik qilishga shoshma qizim. Bu senga juda ham qimmatga tushadi. Oribjonni mening ustimga o'tkazishga to'g'ri keladi. Birgalashib ishlaymiz. Dada, lekin nima lekin? Nima, sharting bormi? Shartni men qo'yaman, o'g'lim. Qanaqa shart? Bu xatni keyinroq gaplashsak ham bo'ladi. Hozir dasturxon tayyor. Ishtahani bir kadan qilib ochib kelish uchun bir bona yalkiraymizmi? Demak, ishdan keyin sayr etishni aslo tan etmayman. Shundaymi? Aslo, aslo. Rejim. Sog'liqni va samarali ishlik garovi, qizim. Qarang, dasturxon juda ham qiyomat bo'pti. Chindan ham Karim Sobirovich, bir ishtahani qanday qilib kelsak bo'ldi ekan. Yuring, yuring, yuring. Oyi? Nima kelyapsiz? Sizlarga qarab turib, havosim kelib, qo'llugib ketdi. Nima gap u jon? Bolam, olam shunday yaxshi bo'lib ketganda men o'lib qolsam. Voy jon. Vahimani qo'ying. Siz bilan biz hali 100 yil yashaymiz, oyijon. Qani turib o'rningizdan. Bu jon, o'zingiz. Juda ham qiziqsizda bu jon. Buni xafa bo'lsangiz ham yig'laysiz, sevinsangiz ham yig'laysiz. Bolam, odam qarigandan keyin yosh bolaga o'xshab qoladi. Sağ ol, nevrası olmuyor. Hayır, yürüyün, yürüyün. Hayır, yürüyün. Karım sağ ol, yürüyün. Bir aylan geleyim. Hayır, kız bile yürüyün, yakın yürüyün. Hala, yürüyün, hanım. Acayip. Acayip. Bu umlanı geplerge karaganda. Anchagina Orifjon bilan nari berib qo'l yurganmishsiz. Nima gap o'zi? Hech gap yo'q. Har holda men sizga bu gapni ayta olmayman. Nechun? Oilamizni
mana shu hayotini. Buzgim kelmaydi. Unga xalaqit bergim kelmaydi. Ochiqroq gapiring. Mana shu oilamizni. Hayotini men juda ham yaxshi ko'raman. U bir mo'l daryoga o'xshab, tiniq va ulug'vor oqadi. O'xshatishingiz go'zal. Mana shu daryoga birov to'siq tashlamoqchi bo'lsa, nima deysiz? Daryoning kuch-qudrati biron bir to'siqqa duch kelganda bilinadi. Mayli. Shunday dov yurak odam topilsa, to'siq tashlab ko'rsin. Kim ekan o'sha to'siq tashlaydigan? Buni men sizga bugun ayta olmayman. Sabab? Sababi ko'p. Dadamni dilini siyoh qilgim kelmaydi. Bu ham yaxshi maslahat. Mayli, men chiqay. Eringizni sizga gapi borga o'xshab qoldi. Baladan oldin chang chiqarib, voqeani opamga ham aytdi shekilli, a? Qo'rqmang. Aytganim yo'q. Azizxon. Kecha shaharga tushganingizda uyga kirganmidingiz? Ha, kirgandim. Kasalxonani bir papka materiali uyimiz deydi. Shuni olgani kirgandim. Tushunarli. Tushunarli. Uning uchun bu kecha kechqurun bu yerga kelganingizda qog'ozga o'ralgan bir narsa ko'tarib kelgan ekansizda. O'sha papka edi. Siz hozir o'sha papkani uydan qidiryapsiz. Yo, yo, yo. Papkangizni boshimga o'ramanmi, xonim? Qiziq. Siz meni hech ham yolg'iz qoldirmaysiz-a? Rashkim keladi. Rashkim keladi, jonim. Menga qara. Qoshiq bu yoqqa, kilkasi bu yoqqa bo'lib qolsa, tomog'ingdan o'qib o'tib qoladimi?
Vay, buğucan. Kakacan, ya dünyanı başımda götürüp kuruyorsan. Vay, hazır buğum bir kızıl gefet külgümü kutatır. Aile, ayıbı yok, karılıyı da karılıyı. İyi, iyi, iyi. Akan karelerini mensinmek desem, senem akenle konuşmaz akensen ki ha? Doğrusu desem, senem akenle hoşap gitti yapsan. Hayır, dede. Akan bir hoşasam mı hafıttı? Senem, akenle hoşaslıgını hafli tamalları var. Men ilimge bir fark bu bitim ben. Baylikke, zebu ziynetke, meyşetke berilip gitim ben. Şunday mı dede? Ha, şunday. O zinge orça zeb veresen. Nima bu sen özümke, bolsin deydiyen bop kaldın. Ana, eğer gap qaytaradigan bo'lsam, qariyalarni mensimga qo'yding dedilar. Shundaymi dada? Dadajon, lekin o'zingiz ham oxirgi payt juda ham injo bo'lib ketyapsiz. Mana bitta mana shu qandil masalasida kecha bizni qancha qo'ydingiz? Darvoqa. Karim Sobirovich, Oysha, mana shu qandilga bir nazar solinglar. Juda yaxshi qandil. Ajoyib qandil. Yo, yaxshilar bir diqqat bilan nazar solinglar. Ha, bunun nimasizga yapmayapti yo'ldosh Kamilovich. Ha, aslida bu yerdan ko'ra biron bir madaniyat uyiga bop ekan u. Barakalla. Men ham shuni aytmoqchiman Karim Sobirovich. Butun boshli bitta katta madaniyat saroyida minglab kishilarni baxt dilini ochishga yaraydigan shunday qimmatbaho narsani 5 kishi turadigan uyga olib kelib qo'yib ochishni nima zarurati bor? Dadajon, men bu qandilni dissertatsiya yoqlagan kunimdan xotira qilib birinchi kandidatlik maoshimga olganman. Bu qandilga men pul to'laganman. Siz nega achinasiz dada? Nega achinasiz? Pul emas o'g'lim, pul emas. Shu dabdabani, hashamatni o'zi nimaga kerak? Ha? Odamlarning ishini kuydirish uchunmi? A unday bo'lsa bu qandilni olib qo'ya qolaylik. Qizim, olib qo'yish iloji bo'lsa qaniydi, ha? Hammayli tura tursin. Baribir hozir olib borib magazinga topshirganing bilan qaytarib olmaydi. Komissionni olishi mumkin. O, bolam, bitta qandilga shuncha pul sarf qiladigan bir lodan topilguncha qandiling komiskada nurat. Nima deyapsiz bunga? Qo'ysin. Yo, yo, yo. Siz o'jon kelsin. Bir pas kutaylik. Ha, esim tursin. Dada. Siz akamga menimcha juda ortiqcha ayib qo'yvardingiz, ha? Qo'yaver singlim. Men sira xafa bo'lmayman. Chunki men bilan dadamlarning bolaligimiz butunlay boshqa-boshqa davrda o'tgan. Ana shuning uchun ba'zi bir masalalarda bizning fikrlarimiz ham boshqa-boshqa. O'g'lim Orif, har bir xonadonga boylik kirsin u, lekin hech bir xonadondan iymon ketmasin. Dadajon, siz akamda ko'rgan nuqsonlarni menga nima daxli bor? Bor. Bor qizim. Akangni maishatga berilishi bilan seni rayonga ketishdan qochishing o'rtasida hech qanday farq yo'q. Nima, sen hali rayonga ketmoqchi emasmisan? Qadimiy va doimo yangi problema. Tushunsanglarchi. Mana Sidojon shuncha yildan beri rayonda ishlab, endi Toshkentga kelaman desa, bunga hech kim ring deyolmaydi. To'y qilamiz. Osadaga ham gap deydi. Ana shu bilan ishlarni sipsildoq bitiramiz. Ha. Usti sipsiliq, ichi qupquruq. Xirobajon. Qaysi bir olimni qizi rayonga borib ishlabdi, qaysi biriniki? Bunday masalalarda kishi o'z vijdoniga quloq solish kerak. Men sizlarga shuni tavsiya qilaman. Dada, siz mana shuncha yildan beri mehnat qilib topgan davlatingizni huzurini bolalaringiz ko'rmoqchi bo'lsa, nima? Bu aybmi? Ayb emas, o'g'lim. Ayb emas. Lekin shu xonadonga shuncha boylik, shuncha mol, shuncha obro' keltirgan xalq oldidagi burchlaringni tan olasizlarmi, yo'qmi? Burch nima ekanligini bilmaydiganlardan borib-borib Sanjarovga o'xshash kishilar chiqadi. Sanjarov nima aloqasi bor, Polsha? Qoribjon. O'g'lim, meni to'g'ri tushun. To'g'risini aytsam, men bu gaplarni sizlarga mehrim zo'rligidan gapiryapman. Bo'ynimga olaman, men sizlarni juda erkak o'stirdim. Ayniqsa seni. Bo'pti, shu bilan jiddiy gap tamom.
Qani, dasturxonga o'tiraylik. O'tiring. Mana, vaqtdan bo'qib, sizga hozir yetib kelsa kerak. Qani, o'tiringlar. Oy, siz gap o'tiring. Yo'q, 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 bolam. Siz o'tiring, o'tiring. O'tiring. Qani, o'tiringlar. Qani, o'tiringlar. Keling, o'tiringlar. Qani? Ha, shunaqa. Qani, qani. Marhamat qilinglar, olinglar. Marhamat, marhamat. Mana bundan oling. Ha, darvoqa. Azizaxon qani? Orif, Azizaxon chaqiribdi. Hozir. Oysha mana shundan bitta olgin, juda ajoyib. Rahmat akajon. Karim Sobirovich, marhamat. Marhamat. Bo'lam. Ho'p, ho'p. Qatib ko'rasiz. Azizaxon, marhamat. Oling, oling. Sizga. Dadajon, sal nasihat go'y bo'lib qopsizmi, a? Qarib qopsiz demoqchimisiz? Yo, yo, dadajon, aslo undoq demoqchi emasman. Siz hali chinakam qaraganingiz yo'q. Chinakam qariyalar doimo nasihat go'ylik qiladilar. Doimo o'tmishni eslab xotira so'zlaydilar. Siz bo'lsa endi nasihat go'y bo'lib kelyapsiz. Demak, dadamlar, yosh havaskor qariyalar. Kuninglar, kuninglar, ay, chiroqlarim, ha, judayam katta ketmanglar. Baribir. Qariyalarsiz ishlaringiz bitmaydi. Qari bilganni qari bilmaydi. Barakalla oyi, barakalla, barakalla. Qani, olinglar, olinglar. Olinglar, olinglar. Hay, darvoqa. Sanjar ko'rmaydimi? Maktabdosh do'stingizni darrov sog'inib qoldingiz, dadajon. Dada, bir gal ziyofatingiz Sanjarovsiz o'tsa nima qildi? Sanjarovning yaxshi bir odati bor. Shodiyona yoki motam kunlarida kishini yonida bo'lishni yaxshi ko'radi. Bugun mana shu odatini tark qilganiga hayron qolyapman. Sanjarov bugun kelmaydi. Nega? Boya Sanjarov shu yerda edi-ku. Men derazani pardasini ko'tarayotib unga ko'zim tushgan edi. Yo'q, men ertalabdan beri hovlidaman, ko'rmadim-ku Sanjarovni. Yo, Sanjarov, menga qarang. Azizaxon, siz ham ko'rmadingizmi? Yo'q, lekin uyimizda yot kishining ovozi eshitilgan deydi. Ha, men Sanjarovni ko'rganday bo'ldim. Buva, siz ko'rmadingizmi? Yo'q. Qizimiz odatda Sanjarov azonda buvim bilan suhbatlashgani kelmaydi. Dada, o'zimga pashadan filiyasi degan bo'lib qolibdi. Sanjarov kelgandir, ketgandir, shunga ham ota go'ri qoziqonam. Manfaat chiqmaydigan joyga o'g'lim orib, Sanjarov tumshug'ini tiqmaydi. Bir odam uyimizga keladi, ketadi, uni hech kim ko'rmaydi. Yoki ko'rsalar ham yashiradilar. Nima uyimizda aldoqchilar paydo bo'lganmi? Orif, senga anchadan beri bir gapni aytishni o'ylab yuraman. Oilangda tinchlik yo'q, o'g'lim. Dada, nima bunda ham ayb senda demoqchimisiz? Albatta. Oila notinch ekan, dast avval bunga er aybdor. Yo o'zi erni o'zi yomon. Yoki xotinni to'g'ri yo'lga solishga qodir emas. Xo'sh, Sanjarov kim bilan gaplashib ketdi? Men bilan, dada. O'zim ham shunday deb o'ylagan edim. Xo'sh, Sanjarovni senda nima ishi bor ekan? Keyin aytaman dada, keyin. Yo'q, hozir aytasan. Men bulardan gap yashirmayman. Dada, Sanjarov bir iltimos bilan kelibdi. Bugun podchamlarning gazetalarida Sanjarov haqida bir bo'xton bosilgan. Bo'xton emas, bo'xton podcha. Sanjarovni gunohkor qilishga hech qanday asosingiz yo'q. Bor. Men u maqolani o'zim tahrir etganman. Faktlarni ham o'zim tekshirganman. Hamma gaplaringiz taxminiy, hammasi. Agar faktlaringiz bo'lganda, maqolada taxminiy gaplar bilan chegaralanmagan bo'lardingiz.
Bizde marhum Profesör Yusuf ailesinin arizası var. Onun dostları, hizmetdoşları ham Yusuf kokusundan vafat etkenden ki gün, onun tayyor kol yazması, onun hamkarı Sancar kolda kalgenliğini tasdik etediler. Şaşmaylar, şaşmaylar. Haligi praktikada bor dorilarni yana boshqa kasalliklarga ham ishlatish mumkin ekanligi haqidagi Yusufning ishini aytyapsizlarmi? Xuddi o'shasi. Bu juda eski gap-ku. Oysha, hali ham Yusufning qo'lyozmasi topilgani yo'qmi? Dadajon, masalani ba'zi chalkash tomonlari bizni qiynab turibdi. Xo'sh. Marhum Yusupov bizning institutda direktorlik mahalida bu ishni plandan tashqari davlatdan pul talab etmay bajargan. Shuning uchun ham bizning institutda uning ishi yuzasidan hech qanday iz qolmagan. Bugungi gazetada biz Inusni ish haqidagi maqolada bu masalani jamoatchilikka havola qildik. Toki jamoatchilik Sanjarovni qo'lyozmani qaytarishga majbur etsin. Yaxshi. Ana, dada. Sanjarovni xuddi mana shu bo'xtondan yoqlashingizni agar institutdan bo'shatmoqchi bo'lsa, bunga yo'l qo'ymasligingizni iltimos qilmoqchi. Yo'q. Mening uchun bunga buni haqqi bor, dada. Men bundan keyin Sanjarovni hech qayerda mudofaa qilmayman, o'g'lim. Mudofaa qilaman desangiz ham foydasi yo'q. Chunki baribir biz uni haydaymiz. To'g'ri qilasan. Nima uchun Sanjarov menga murojaat etmaganligi tushunarli. Lekin u nega senga murojaat qiladi? Nega sen unga munchalik kuyasan? Nima, biror ishda u bilan sherikliging bormi? Dada. Dada, nega meni haqorat qilyapsiz? Nahotki men Sanjarovday bir muttaham odam bilan sherik bo'lsam, dada. Kim muttaham? Muttaham senmi yo menmi? Yaxshi ham o'zim kelganim. Bo'lmasa meni bir tinga sotib yer ekansan-da? Yusupni qo'l yozmasini axtaryapsizlarmi? Yo'ldosh, qo'l yozma shu yerda. Seni uyingda. Boshqa yerda ekanligini tushundim. Dada! Yo'q! Dadajon! Yo'q! Yo'q! Men o'zim. Dada. Professor Yusupovni qo'l yozmasi. Menda, dada. Sen nima qilasan uni? Nimaga bekitib yotibsan? Sanjarov uni menga bergan edi, dada. O'g'ling uni bir qismini kandidatlik dissertatsiyasi qilib yoqlagan. Qolgan qismini esa doktorlik dissertatsiyasiga bosib yotibdi. Sanjarov. Ha, shunday. Rost bo'lsa. Qanday rasvogarchilik. Qanday sharmandalik. Qanday xo'rlik. Dada. Dadajon. Axir dissertatsiya yozish o'zingni qo'lingdan ham kelar edi-ku. O'g'ling tezroq kandidat, tezroq doktor bo'ladigan. Nafs gadosi. Sen endi bu yerdan chiqib ket. Joningdan umiding bo'lsa ket hozir bu yerdan.
Sen kayakta şaşırsan. Dede. Ben şaharda çıkıp çıkayım. Şaharda ne baklasan? Yusupov'un kol yazması uyumda. Op gelip sizge veremem dede. Ben siz bilen birge baramayım. Ozum baramam. Birge baray? Yok, ozum baramam. Koyumayla ozu barsın. Yoldaş Kamilov'un oğlu plagiat. Oğru. Ayşe. Ne paydada? Ertege yok. Yoklagan dissertasyasını bekar kılasın. Yaş. Hadi bu ham oğaz. Uyumansız kayıt kesen. Kamilovlar ailesine isnat yetkazış neme ekelliğini men unga korsat koyamam. O boylik, boylik. Sen meni uyimga kiradigan bo'lsang-ku, iymon ketadigan bo'lsa, senday boylikka o't qo'yaman. O't. Şaharga ketganiga 3 soatdan oshdi. Orifjonning bu bedarak ketishi jinoyat ustiga jinoyat bo'ldi. Nahotki, nahotki akam bizni aldab ketgan bo'lsa. Orifjon aldashga juda ham usta ekan. U Yusupovning qo'l yozmasini ham darrov e'lon etmasdan yashirib qo'ygan u. Bu borada shu tema yuzasidan tajribalar o'tkazib, 1-2 yil xalqni chalg'itib yurgan. Keyin shu tajribalarning yakuni deb tayyor ishni e'lon etgan. Ishni juda puxta qilgan ekan. Ish qancha puxta qilingan bo'lsa ham, agar men beparvo bo'lmasam, o'z vaqtida shubha o'y uyg'onishi mumkin edi. Akamni bunday jinoyatga qo'li borishini kim o'ylabdi deysiz? Odam Xudoga ishonmagandan keyin do'zax azobidan qo'rqmagandan keyin shunaqa gunohdan ham hazar qilmaydi bolam. Dadamga jabr bo'ldi. Yaxshiyamki suyukli shogirdi yonida. Ha, Sidiqjon esli chiqdi.
Men bo'lsam bo'lgan voqeani Sidiqjonga qo'rqibsa aytibman. Tog'im bizdan xilos qaytsa-ya, so'rsa-ya deb hadiksirapman. Men bu shaharga tushib chiqsammikan? Foydasi yo'q. Orijon yo'lda. Yo'lda? Nahotki 3 soat ham yo'lda bo'lsa. Men yirim jinoyat ko'chasidan shunchalik uzoqqa ketgan ekan. U yerdan orqaga qaytish uchun 3 soat yetarli emas. Gapingiz to'g'ri. Men ham bir paytlar kichik bir jinoyat qilib qo'yib, to'zaq qiynalganman. Tavba qilish qiyin. Ammo tavbaning qalbi ko'prikdan o'tib olgandan so'ng o'zing huzur qilasan kisha. Bolam, siz oromingizni buzmasangiz bo'lar edi. Oromim allaqachon buzilgan, oyi. Tuzalmas bo'lib buzilgan. Dadajon, nega endi o'rningizdan turdingiz? Axir men Orifni qaytib kelmaganligini o'z ko'zim bilan ko'rib iqror bo'lish uchun bu yoqqa tushyapman. Bu sharmandagarchilikka aslo ishongim kelmaydi, Karimjon. Aslo. Bu sharmandalik ahvol yana qancha davom etishi mumkin? Kengorib istaydiki, bu sharmandalik Komilovlar oilasida abadiy davom etsin. Orifjon qo'lyozmani bizga qaytib bermaydi. Shunday emas, Majizaxon. Shunday. Kenaya, shundayligini bilib turib, nega boyadan beri indamay o'tiribsiz? Men erimni haq yo'lga qaytishini kutaman. Menimcha ham Orifjon qo'lyozmani bizga topshirmoqchi emas. Binobarin u qaytib kelmaydi. Bordi-yu, qo'lyozmani mabud qilsa, unda nima qilamiz? Nahotki Orifjon shunday jinoyatga qo'l ursa. Jinoyatning tayg'oq yo'liga kirgandan keyin pastga yumalab ketayotganini o'zi ham bilmay qoladi kishi. Men teatrda bir odamni kostyum sexida o'g'irlik qilib, aybi ochilayotganda jinoyatni yashirish uchun teatrga o't qo'yganini bilaman. Orifjon ham qo'lyozmani yondirib yuborishi mumkin. Uni nobud qilsalar ham, baribir ham bu yerga bir marota bo'lsa ham kelib ketishga majburlar. Bunga qanday asosingiz bor? Asosim bor. Sabr qilinglar. Orif akam bu yerga kelib nimadir ekanlar. Men mana shuni kutyapman. Shaharga boray desam, ko'nmaganlaridayo men bizni aldaganlarini tushungan edim. Nahotki Orifjon shunday niyatini bila turib, uni shaharga yubordingiz. Men erimni haq yo'lga qaytishi uchun bir necha soat muddat berdim. Yusupovni qo'lyozmasi mening uchun endi oila, muhabbat, hayot masalasi. Men sevgan kishimdan umid qilishga, uni haq yo'lga solish uchun kurashishga huquqim bormi yo'qmi? Nega meni bu huquqdan mahrum qilasizlar? Kechirasiz, Azizaxon. Kechirasiz. Noshud o'g'limdan shunchalik umidvor bo'lganingiz uchun rahmat sizga, Azizaxon. Istaymanki erim gunohini, dahshatini tushunsin. Aybini bo'yniga olsin. Meni muhabbatim yana qayta qozonsin. Bo'lmasam
Bo'lmasam men Orif aka bilan ajrashishga majburman. Kechirasiz dada. Men bugun yana sizga bir ranjitadigan gap gapirishga majbur bo'ldim. Meni boshimga balo toshlari yog'iladigan kun ekan. Sabr qilinglar. Orif aka albatta keladilar. O'ra bo'lmaydi. Orif jon kelmaydi. Keladi. Sen nega qaytib keldik? Men hech qayerga ketganim yo'q. Bu yerda meni taqdirim hal bo'lyapti, men qayerga boraman? Sen yana bizdan yaxshilik kutyapsanmi? Umidingni uz. Men sen bilan gaplashmasdan hech qayerga ketmayman. Nima gaping bor? Bular bizni xoli qoldirishsin. Men bulardan sir saqlamayman. Ketmanglar, o'tiraveringlar. Mayli. Biz chiqib tura qolaylik. Yuringlar. Xo'sh. Nima gaping bor? Yo'ldosh. Jahlingdan chiq. Men o'zim oldinga kirib uzr so'ramoqchi edim. Men suhbatingga mushtoq emasman. Axir voqeani tushuntirib beray. Men sensiz ham voqeani tak tugi bilan tushunib oldim. Bunga o'g'limni o'zi menga yetarli muddat berdi. Ammo men... Menga qara, muddaoyni gapir. O'g'lingdan qo'l yozmani talab etma. Yopug'liq qozon yopug'liqcha qolsin. Endi meni ham jinoyat yo'liga tortmoqchimisan? Axir o'g'ling men tufayli kandidat bo'lib oldi. Mana doktor bo'ladigan bo'lib turibdi. Men senga faqat yaxshilik qildim. Sen mendan qasos olish uchun o'g'limni jinoyat yo'liga tortgansan. Axir 40 yillik do'stimda meni nima qasosim bo'lishi mumkin? Sen do'stlik haqida so'z ochma, ablah. Haddingdan oshma. Yo'q. Men bugun haddimdan oshaman. Toshaman. Sen menga birinchi marta do'stim deganingda men bu so'zni quvonch bilan qabul qilganman. Yosh qalb uchun do'stingman degan so'zdan jozibali so'z bo'ladimi? Lekin ko'p o'tmay seni maktabdosh do'stlaring bildikki, sen o'zingni do'sting uchun na o'tdan na suvga otarding. Faqat bir masalada har kuni 100 marta o'zingni suvga, o'tga otishga tayyor eding. Bu pul masalasida. Ha, pul masalasida. Sen pul topishni yashirin, ammo samarali yo'llarni topding. Meni sendan ko'nglim sovudi.
Men senden uşanda yok yüz uğruşum ve sende hiç tartınmazsan yok ol deyişim kerak edip ekip demedim. Kongül saygılık kıldım. Yıllar öttü. Senem biz bilen birgen oğlu maktab auditoriyasına kirdin. Çünkü men ham başkalarından arkada kalışını istemedim. Yok. İlimi ne kadar obru topayatkenliğini kurdin. Ve bundan fakat öz manfaatini oyladın. Ben seni ostonamdan kuv saldım. Sen beni haydaganın diye ben dostluğumda sadık kaldım. Yok. Senge niqab gerek idi. Şu vakit geçe topkan tutgallarını hufiyona yiyip yatmak için niqab gerek idi. Ben bunu parkadım lakin seni inistan haydata olmadım. Çünkü benim işimde hiçbir kemçilik top olmazdın. Sen Kanada ıssız joyga yapışıp Yusuf'nu on koliga aylanar edin. Ben bunu paykadım. Lekin seni en üstünden haydata almadım. Sen beni yaman kurdun. Bunun üstüge hasat koşuldu. Sende dümağı paydan. Yok. Yok. Men halkımını hürmeti bilen samimi fakirlandım. Bu senge alam kıldı. Bunun üstüge beni bollarım kundan kunga avru tapıştı seni bolları için. Bas! Buldaş. Kıttık insan var mı sende? Bolalarım küydürgeni yetmeken dek. Yedi sen ham bu tanelerin bilen yaramda tüsüyüp yapsam. Ben tanıklıyetkerim yok. Oğlumun neme için cinayet yoluyla başlayacağını düşündürmekçi mi? Kullar sen beni tilimi kısıp koyuş yolunu topalmayı gören gidin. Hani şunday kullarını bir de Yusuf'un kol yazması koruyunca düşer. Sen bunu o zeynki kıl olması deyin. Çünkü adamlar bunge işanmaçlığını yiyen biler edin. Ve nihayet ana şu kol yazmanı beni oğlumu kolüge tutkazasan. Ve beni uyumdan o zenge sadık kul topasan. Ve gece gelgende ana şu cinayeti peş kılıp beni tılımı kısık koyuş imkaniyeti ege bölgeninden iç içinden kullanıp yürüsen. Bugün bana şu cinayetini faş kılışından maksadın bizni öz yolunga salış edin. Hoş. Hani endi bir insofga kelib aytchi. Mana shu gaplarimda qattiq bo'lsa ham yolg'on, yo'mmi bog'liqa bormi? Daming ichinga tushib ketdimi? Hani? Ket endi bu yerdan. Yo'ldosh, yo'qolyapman. Yo'qol degandan keyin yo'qolsangiz-chi? O'g'lingni kechirmaguningcha, undan qo'l yozmani olish niyatidan qaytmaguningcha, men bu yerdan hech qayerga ketmayman. Bekorga ovora bo'lasiz. Bu niyatingiz hech qachon amalga oshmaydi. Umidingiz uzil. Mening niyatim xolis. Men sizlarni o'ylayapman. Sizlar baloga qolmanglar deyapman. Bekor aytibsiz. Siz orif bahonasida o'zingizni qutqaryapsiz. Ya agar bu sir fosh bo'lsa faqat men emas, faqat orif emas, sizlar ham javobgarlikka tortilasizlar. O'rta direktor Yusupov qo'l yozmasini o'rganilishiga beparvo qaraganingiz uchun, xalq salomatligiga zarar yetkazganingiz uchun, ukangiz Orifjonni o'g'irlikcha kandidat bo'lib olishiga yordam berganingiz uchun javobgarlikka tortilganingizda pushaymon yeb yurmang tag'in. Men buni sizdan oldin fahmlaganman. Pushaymon bo'lmayman. Xo'sh. Endi qo'rqitishga o'tdingmi?
Topsadan bolak kuralingiz yok mu? Siz hem katta kete yürmeyin. Ahir, Komilovlar oilasida ko'targan dabdabali maqolalaringiz Orifjonni sindiqqina kandidat bo'lib olishga katta yordam berdi. Ahir, Komilovlar oilasi atrofida dabdabali maqolalar yozgan siz emasmidingiz? Har ikki maqolangizni birida Komilovlar oilasini hammaga ibrat qilib ko'rsatgan siz emasmidingiz? Men buni xalqimiz yutuqlarini propaganda qilish uchun bunga samimiy quvonganimdan bu maqolani redaksiyaning topshirig'i bilan yozganman. Endi redaksiyani ham xijolatga qo'yib, o'zingizni ham obro'yingizni bir chaqa qilib nima qilasiz? Ya bir chaqa bo'lsa meni obro'yim bir chaqa bo'ladi. Ya sizga nima, sizga nima? Ya munchalik o'jar bo'lmang. Uka. Ana o'shanaqangi dabdabali maqoladan yana bitta yozsangiz, hamma ish bosti-bosti bo'ladi qo'yadi. Buning uchun sizga o'xshagan beyuz, benomus bo'lish kerak. Qani? Menga aytchi. Endi men nimadan qo'rqishim kerak? O'zing o'ylab ko'r, yo'ldosh. Hozir akademiyaga saylovlar oldidan shunday sharmandali. Bo'ldir. Sen yana odamman deb ziyoliman deb bosh ko'tarib yuribsan. Ha, men ham ziyoliman. Meni ham oliy ma'lumotim bor. Faqat oliy ma'lumot kishiga ziyoliman degan ulug' nomni ko'tarib yurishga huquq bermaydi. Biz ziyolilar birimiz agronom, birimiz vrach, birimiz muallim. Kasbimiz har xil, o'zimiz har xil, ammo bizning yagona bosh kasbimiz bor. Bizning bosh kasbimiz bizni ro'yobga chiqargan xalqqa xizmat. Ziyoli degan so'z ziyo egasi, nur egasi, hayotga nur bag'ishlovchi, odamlarni zehnigan ziyo beruvchi demakdir. Sendan esa faqat sassiq tutun burqsiydi xalos. Meni qo'ya tur. O'g'lingni o'yla. Unga shafqat qil. Odammisizlar o'zlaring? Nahotki sizlarda shafqat yo'q. O'g'lim qilmishiga yarasha jazo tortishi lozim. Yo'ldosh. Bu nima zolimlik? Orif nima qildiki, unga bunchalik qahr qilasan? Ha, orif birovni qo'l yozmasini o'ziniki qilgan bo'lsa nima qildi? He, bu dunyoda birovni haqini yemagan kim bor? Hammani ham o'z gazingiz bilan o'lchamang. Yes, siz tek turing. Siz bu yerda begonasiz. Bu yerda faqat sen begonasan. Birov birovni haqini yemasa bo'lmaydi. Agar birovni haqidan hazar qilsang, bu hayotda qonib lazzatlanib yashay olmaysan. Bu tabiatni qonuni. Hayot bu bir dengiz. Dengizda nahangga o'xshagan baliqlar mayda baliqlarni yeb turmasa, baliqlar ko'payib ketib, dengiz qurib qoladi. Mana endi sen umringda bir marta niqobingni tashlading. Nahang. Ha. Men nahangman. Har bir odamni ichida nahangi bo'ladi. Har bir inson dunyoda qolib, lazzatlanib yashash uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qiladi. Mana o'zing ham. Bu hayotni gashtin suryapsan-ku. Mana shunday koshona qurib olibsan-ku.
Men buni halol mehnatimga qurganman. Buni ahamiyati yo'q. Buni sizningcha ahamiyati yo'q. Buni sizni qarindoshingiz Oribjon uchun ham ahamiyati yo'q. Mana. Oribjonni birovni haqidan o'marib olib kelgan narsalarini osib bezatib qo'yibsan-ku. Buni meni o'g'lim emas. Seni shogirding qilgan. Agar o'g'lingning ichida nahangi bo'lmasa, u meni shogirdim bo'lmas edi. Men bu nahangni quritaman. Qurita olmaysan. Quritamiz. Nahanglik odam ichida abadiy yashaydi. Sizlar uni qurita olmaysizlar. Biz odamni haqiqiy inson bo'lishiga ishonamiz. Bu bizni iymonimiz. Iymon. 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 Mana sen. Mana shu iymoning bilan hatto o'z o'g'lingdan birovni qo'l yozmasini ololmay turibsan-ku. Biz Orifni qo'l yozmani qaytarib berishga majbur etamiz. Gap qo'l yozmada emas. Biz Orifni sen nahangdan yuz o'girishga majbur qilamiz. Qanday qilib? Biz Orifga yon bosmaymiz. Taslim bo'lmaymiz. Qani? Ket endi bu yerdan. Ikkinchi marta meni ostonamga qadam bosma. Yaxshi. Men ketaman. Lekin mening ruhim sizlarning ichingizda abadiy yashaydi. Oribjonni kutma. Oribjon qo'l yozmani olib kelmaydi. U kelmaydi. Kelmasa kelmas. Men endi o'g'limni ortiq kutmayman. Kutish shunchalik bo'lar. Bu nima deganingiz, bolam? Jahlingizdan tushing. Shaytonga hay bering. Undan ko'ra o'ylasangiz-chi, bolangiz shu vaqtgacha qayerda qolib ketdi? Yana o'zini bir narsa qilib qo'ygan bo'lmasin. Opajon, endi nima qildik? Bir narsa qilish kerak. Karimjon aka, bir falokat bo'lmasin. Axir bir narsa o'ylash kerak. Yo'ldoshjon o'g'lim, ayting, nima qilaylik? Voy, dastur dastalaring ham qurib ketsin. Bola bechora o'zini nobud qilib qo'ygan bo'lsa nima qilamiz? Voy, gapirsangiz-chi, nega indamaysiz, bolam? Meni unaqa farzandim yo'q. O'lgan. Voy, shunday. Meni o'g'lim o'lgan. Dadajon. Faqat akamgina emas. Men ham sizga ko'p azor berdim. Meni kechiring, dadajon. Menga Orif akam voqeasi katta saboq bo'ldi.
o'ylab ko'rsam, men akam bilan bir yo'lda turgan ekanmiz. Faqat u yo'lni oxiriga yetgan, men esa boshida turibman. Agar hozir shu yo'ldan qaytmasam, men ham xuddi akamdek bo'laman. Ehtimol men birovni asarini o'g'irlamasman. Lekin o'z rohatini ko'zlash, baloyi nafs, manfaatparastlikda xuddi akamdek bo'laman. Ha. Men sizga o'xshashni istayman, dadajon. Kechagi maslahatlaringizni qaytarganim uchun meni kechiring. Dadajon. Meni kechiring. Men shu bugunoq rayonga ketaman. Faqat sizni kuzatib qo'yaman. Keyin o'zim ham ketaman. Rahmat qilsam. Sen yaramga malham qo'yding. Senga chin qalbimdan oq yo'l tilayman, bolam. Urfaga kelyaptilar. Ey xudo, dada. Urfaga kelyaptilar. Bola, darrov dadaga tavba qil. Dadani avzohi buzo tavba qil. Jon bolam, tavba qil. Tavba qildim. Dada. Men shu bugundan e'tiboran oilamizga isnod keltiradigan ishqmaslikka qasamiyat qilaman, dada. Bu hali oz. Sen hali tegishli jazoini tortasan. Qo'lyozmani ber. Men qo'lyozmani sizlarga beraman. Albatta beraman, lekin bir shartim bor. Shart? Yo'q, shart emas, dada, iltimosim bor, iltimos. Qanaqa iltimos? Dada, iltimosim shuki, qo'lyozmani hozir mendagi qismi Yusupovni yangi topilgan asari deb e'lon qilinsa. Men kandidatlik dissertatsiyasi yoqlagan qismi esa meniki bo'lib qolaversa, dada. O'ylab topgan gaping shu bo'ldi bu hali. Urf aka. Aqlingizga yetdimi? Yusupovni qo'lyozmasini dadamga o'z qo'lingiz bilan topshirishingiz mumkin. Shunday qiling. Meni minnatdor qiling. Men bu sharmandalikka chidolmayman, eshityapsizmi, Azizaxon, chidolmayman. Avvalroq o'ylash kerak edi. Siz qo'lyozmani topshirishingiz shart. Yo'q! Men bunday qila olmayman, tushunyapsizlarmi, bunday qila olmayman. Uyat. Uyat. Qo'lyozmani ber. Dada. Jon dada. Meni iltimosimga ko'ning. Menga shuncha yaxshilik qilgansiz, dada. Yana bir marta yaxshilik qiling. Men senga yaxshiliklar qila-qila shu joyga yetdim, nonko'r. Men hozir o'sha yaxshiliklar bilan har birini evaziga 10 ta yomonlik qilishga tayyorman. Agar o'sha yomonliklar seni to'g'ri yo'lga qaytarishga yordami tegsa, bas.
seni. Endi burnini yerga ishqayman. Endi menga ketmon ham choptiring. Kerak bo'lsa ketmon ham choptiraman. Ketmon, kim u, sen kimsan? Seni xalqni tuzini ichib, tuzlug'iga tupurgan nom ko'rsan. O'g'risan, o'g'ri. Qo'l yozmani ber deyapman. Qo'l yozma menda emas. Kimdan? Ya kuydirib yubording. Qaniydi. Qaniydi kuydirib tashlasam, qaniydi kuydirib tashlasam qo'l yozmani. Shunday yovuz niyatim ham bor edi degan. Siz esiz meni orzu umidlarim. Siz meni orzu umidlarimni yer bilan yakson qildingiz. Muhabbatimni toptab tashladingiz. Siz aybingizga iqror bo'la olmadingiz. Siz nomard odam ekansiz. Dadajon, qo'l yozim meni qo'limda. Men uzoq qidirganimdan keyin qo'lyozmani uyimizdan topib, har ehtimolga qarshi bu yerga olib kelib qo'ygandim. Men sizni haq yo'lga qaytishingizni umidvor bo'lib, ertalabdan beri shuncha odamni bu yerda olib o'tiribman. Ularga hech narsa aytganim yo'q. Dada, men sizlardan kechirim so'rayman. Siz kechirim so'ramang, qizim. Minnatdorchilik talab qiling. Demak, sen qo'l yozmani yo'qotib yuborish uchun shaharga boribsan-u, qo'l yozmani o'sha joyda topolmay, noiloj bu yerga qaytib kelibsan-da. Barakalla, o'g'lim. Men qo'l yozmani o'rniga u yerga 2 yillik xat qoldirgandim. Men u xatda Orif akani haq yo'lga qaytishini iltijo qilgandim. Demak, bu ham foyda berdi. Qo'l yozma qalam. Qizim. Stolingizni xonadonida. Hozir olib chiqaman. Qo'ying dada. Bora olmaysan. Yondira olmaysan qarindosh. Sen siraganimga ajablanma, sizlarga tilim bormaydi. Seni olazarak bejo ko'zlaringda qopqonga tushgan yirtqichni dahshatidan boshqa narsa yo'q. Tiriklardan qo'rqmasang, marhumlardan uyalmadingmi? Beor. Komilovlar oilasidan bitta begona. Bitta yakka mahov chiqdi-yu, butun oilani nafs yo'liga tortmoqchi bo'ldi. Dada, mana qo'l yozma.
Qancha qancha dorilarni, qancha qancha kasallarga shifosi haqida so'z ketyapti bu yerda. Odamlar kasal bo'laveribdi. Ulardan bir nechtasi o'laveribdi-yu, sen bu dorilarni bosib yotaveribsan-da, nomkor. Qanday dahshat. Azizxon, siz bu qo'l yozma bilan tanishishga ulgurganmidingiz? Yo'q. Topdim, uni bekitishga harakat qildim. Endi seni. Seni ablah. Onang. Seni tuqqan onang. Senga oq sut berib katta qilgan onang qaysi kasaldan vafot etgan edi? Gapir, gapirsang-chi. Onam Delfius kasaldan vafot etgan. Asarda Delfius kasaliga qanday dori shifo ekanligi allaqachon aytilgan. Shunday og'ir kasal bilan og'rib yotganda siz ularga shifo bo'ladigan dorini berkitib o'tiribsiz. Men sizni plagiat o'g'ri desam siz Yo'q, men yana onamni o'ldirganim yo'q. Onamni o'ldirganim yo'q. Ayb doktorlarda, eshityapsizlarmi? Ayb doktorlarda. Ular ancha vaqtgacha onamni diagnozini aniqlasha olmadi, eshityapsizlarmi? Biri pelfigusida, biri boshqa kasaldida, biri boshqa kasaldida, eshityapsizlarmi? Siz dorini o'z vaqtida e'lon qilishdan qo'rqasiz. Siz men Shoshib qoldim. Hatoki dorini onamga borib berish xayolimga ham kelmabdi. Men faqat bir kun eshityapsizlarmi, faqat bir kun. Yo bir kun, yo ikki kun o'yladim xolos, eshityapsizlarmi? Mana undan so'ng dorini darhol e'lon qilishga qaror qildim. Ertasiga yugurib shifoxonaga bordim, lekin sen kechikkan ekansan. Bu jon. Imonsiz.